ba'zi bir aka ukalarimiz hozir chiqib qolgan ha hatto sunnatni ham o'qimay ketvoaeradi farzni o'qisang bo'ldi deb vaholanki o'sha sunnatimiz shu farzimizdagi kamchiliklarni to'ldirishlik uchun o'qiladi o'shaning uchun aytamiz farzdan keyin duo qiling deganda aynan parzdan keyin emas farzdan keyin sunnatni ham o'qib olib duo qiling degani ba'zilar parzn o'qigandan keyin o'tiraveradi duo qilaman deb boshqalarga o'zini ko'rsatmoqchi bo'ladi yo'q u tushunmaganligidan o'sha parzni mukammal qilib sunnat bilan uni yirtiq yamag'ini to'ldirib olib ana keyin duo qilishimiz kerak bo'ladi mana shu narsalarni bir o'zimizcha bilimdonlik qilmasdan bilaydiganlarni gapiga yurishimiz kerak ana u yerda boshqa joydagilar bizdagi olimlarni ko'rsa juda osmonga ko'taradi hattoki imomi shofiydek zot o'zlari alohida mazhabni boshlig'i pixta hamma imomi azamni ahli iyoli degan ekanlar ya'ni shu kishiga muhtoj degan pixta hamma hamma odam yer yuzidagi hammasi imomi azamga muhtoj deb aytganlar endi shunday bo'lib turib imom azam manda qolib boshqa bitta qaydagi kecha chiqqan odamni qilgan ishi bizga ma'qul bo'lib ketmasin